Barchaga assalomu alaykum, qadrli omadli kanalini qadrli obunachilari. Akalar, bugun biz Andijon moshina bozoridamiz. Mana holatni ko'ryapsizlarmi akalar, уже 2 riyadi yo'q. Xo'p, moshina bozorida moshinalar kamayapti, ishqim narxlar oshib ketmasa bo'ldi oxiri. Xo'p, mana shu 2024 02 damazda ham akalar, aqdan bag'dan zo'r qo'qtar topib kelyapman. Tayyor. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi, hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazib beramiz, boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Boru, lekin yalang'och kamroq bo'lib qolyapti. Xo'p, 2024-yil ushbu damazimiz, asha style variantda. Endi buni akalar, narxi qiziq ekanlarga oldin bitta probegini ko'rsatib qo'yaman. Ana unga qarab turib narxini ham keyin bilib olsalar ham bo'laveradi. Kecha mana akalar 346 km yurgan, oynalari akalar zavodskiy kuydirilgan. Xo'p, va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Bay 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 changlari bilan vey. Bizga ham nasib qilsin mana shunaqa changlari bilan yangi damazlar a. Mana akalar. Chiqib gaz qo'yib qo'ymaganmi? Yo'q, gaz yo'q ekan. Xo'p, endi buni narxi qiziq. Ha? 2024 ekan. Xudo xolasa. Aka, nomerlar olib qo'yilganmi? Nomerlar olib qo'yilgan. Generalni davernisan beraverasizmi kelishib qolsak? Narxi qancha buni? 8200 beramiz. Xo'p, 8200 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant, barter, bank, faqat naqd pulga. Aka, ertalab sotmaganingiz bo'lmadimi? Bo'ldi, 7900 dollar naqdga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz? 99 499 2806 raqamlariga aloqaga chiqsalaring va qolganini o'zlarini kelishaverasizlar. Akalar, bitta narsa, kecha Namanganda ham, ilgari kuni Qo'qon moshina bozorida ham 81dan sotildi. Andijon moshina bozorida 8200 kam bor deb 79ga bermayapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Iy akalar, Damas keladiganlarga jo'natib qo'yasizlar, bitta-bittalay. Biz davom etaveramiz. Bozorda odam yo'q, odam yo'q deydi. Moshinadan odam ko'payib ketdi, to'g'rimi aka? Xo'p, qardon. Yo'q, aka, dollar yana qaytayapti. Uzi 65 bo'ldi, 52 tushdi. 55 ham berdi. 100 dollar maydaladi. Endi 10 ming so'm foyda qilar ekanda u. Kimdir 5000, ha, kimdir 5000 foyda qilar. Yo'q, bizga ja unaqa nol o'pkasi kerak emas deganlar. Akalar, hozir bozordan olsangiz, zavoddan kutib olgandan ko'ra arzonroq bo'lib qoldi. Mashina ham hisobini olinglar. Mana akalar, dehqonlar ham bemalol kelib, xohlagan joyiga qo'yaveradi. Bitta to'p olib kelsalar, oladigan odam bilan futbol o'ynayveramiz. 2024 ushbu damazimiz, mana xudo xohlasa tayyor holatdagi namozlarni hatto pultiga dur qo'yib qo'yibdi. Xo'p, avtomobilimizda akalar, polni shumka, to'rtta eshik emas va salonlarga keladigan bo'lsa, mana akalar, bitta ko'ringlarchi. Bay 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 bay, gap yo'q. Ana akalar, sidinalarda polni akalar, mana bunday zamish materialdan chexol. Bu zamishmi, bu alikantara materialmi? Zamish, ha? Akalar, jentrasi borlar ham bunaqa chexol qo'ygani hali bilmayman, ulgurgan yo'q. Tevadagilar kojinlik, xo'p, patalog, torpedalarni sostenalari va 119 km o'rtoqlar yurgan holatda mana shunchalik xizmatlarga dor qilinib va veterinarlarga dor ustunovka bo'lgan. Ya, akalar, bu tarafta temir metanimiz ham. Va ushbu damazimizni mana ortidan, yonidan ko'rinishi. Aka, mashina tayyor ekan. Xudo xolasa, buni narx qiziq. Endi hozir ko'pchilikda bitta savol tug'ilishi mumkin, tayyorni olganim yaxshimi yo umuman hech bola qilinmaganini olib minganim yaxshiman deganlarga, akalar, mana uni ham tavsiya qilaveramiz. Narxichi buni? 8900 deyapmiz. Chipsi o'tib ham beraveramiz. 9000 ham emas. 9000 ham emas. 9000 ham demaymiz-da. Yashay. 8900 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo variant, barter, bank? Variantga kelishaveramiz. Bank emas u, variant. Akalar, bank emas u, o'zaro nasiya savdo, bank variant imkoniyatlari bor. Oldindan 5000, 6000 puli bo'lsa, vodiy bo'ylab ketaveramiz. Oymoy beraman, bitta beraman. Oymoy beradi, aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 90 211 211 0083 0083 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Akalar, ko'ryapsizlar bozorni, mana Andijon moshina bozoridan olaman deganlarga jo'natib qo'yasizlar va akalar, qolgan batafsil ma'lumot telefon orqali variantga ham naqd pulga ham berilaveradi. Aka, bozoringiz bersin, boshqa yo'qmi? Gap yo'q, qarzdorlar. Endi damazlarni ko'rib ketaveramizda ja. Oppa, bu ham tayyor shekilli.
Anam, qani. Aka bu kimdan aka mana u? Sizdanmi aka? Bu necha buni yillar? Bizda 24dan beri bo'lganmi hayotda? Yo'q, ay, 24 mi? 23dan oldin 24ga beryotaman. Voy, voy, o, akalar mo. Og'iraveramizmi buni ham? Akalar, endi mana uni ham bitta ko'rib qo'ymasalaring bo'lmaydi. Bu hozirgi tayyordan ham o'ta ham tayyorroq ekanda, bo'lmasami? Akalar, mana navbat tagisini ko'ring endi. Bu damazlarni mana shunaqa ko'rib turganingizdan keyin siz ham mana shunaqa yangi damaz mingiz kelib qoladi-da bozordachi. Bay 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 bay. Avtomobil akalar, bu ham polniy shumka. Xo'p, tonirovka zavodskoy. Avtomobilda 4 ta 13 diska balon, obshipkalar qarang akalar, men aytlardim ham zamishni qilgan bor u. I shumkasi ham aka, mana oralariga do'r bo'lgan deyapti. Endi haqini kelganingizdan keyin o'zingiz ko'rib, gaplashib. Endi shetiga qancha o'tib berasiz, boraverasiz. Bay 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 bay. Mana akalar, sidinadagi chexollar qarang. Tevada yonadigan bar gerbli, undan tashqari orqada o, pioner akalar, kolonkalari bor. Tomlari ham akalar, polniy zamishni qilingan. Va, cho'nni pantera bo'libdi-yu bu, ha? Bar, qarang, bardi. Barlari ham ne abishni. Original Toshkentdan kelgan. Ha, bu original bardanmi bu? Shaxtadan emas. Ha. Iya, akalar, buni qarang. Pultlari, tevada video registratorlari, umni akalar, telefon pastlabkalarimiz va probel, qarang, 219 km yuribdi. Malibu sinalgacha qo'yib qo'ygansiz-da bunga? Gazichi? Regulyator bilan qo'yilgan gazlar, shaffof. Shaffof de. Bunga qaray, damkratlar bor. Xo'p, va avtomobilda aytilgandek temir metallari ham o'rnida gap yo'q. Aka, buni menimcha endi narxini aytmasangiz bo'lmaydi, yo'q. Ha, eshiklar ligrovkasini qilib qo'ygansiz uje. Dokument nima bo'ladi? Dokument faqat oldi sotib qo'yiladi. Endi o'g'il odam, endi qimmat mashina olgan ekan, oldi sotib qo'ygan narsa generalni qilib, egasi vafot etsa yo ajrashib ketsa, mashina tortib olamiz. Undan ko'ra o'tkazib olsa behadiy mazza qilib minadi. Chiqib qo'yib olgansiz, aka. Yo, unchalik o'tib ketmas. Yo, aka, nomiga o'tkazib olsa behadiy minadi. Ammo asli gapingiz to'g'ri, aka. Xo'p, narxi qancha? Akukada bo'lsa, akukada tugatish kerak. Gap yo, aka, yo gap tushdi gapsa. 93 dan kami bor, u tepada ish xili bor, uni ham ko'ra olasiz. 93 dan kam bor uni. 9300 dollar kami bor, 2024 aka, mashina barlari yo, kalonkalari bilan. Endi buni faqat naqd pulmi? Yo, variant barter bank. Bank imkoniyati bor, naqd. Bank bilan naqd. Qancha puli bo'lsa bank beradi? 1-2 oygacha bera olamiz. 5000 pul bo'lishi. 5000 puli bo'lsa nomiga o'tkazdirib, IPA yo'ldan qilib, hech qanday foiz, konsent nimalar yo'q. IPA yo'ldan qilib berilar ekan, firma uslugiyasi, konsentratsiya unaqa narsalar yo'q ekan. Endi qolganini o'zlarini gaplashaverasizlar. Akalar, keyin akamizda bitta emas, 3 ta yo'q bor ekanda o'zi. Bu tarafda bitta, i har xil ranglari bilan. Mashina bitta ko'rib yuboraveringlar. Mana uni qaranglar. Bay bay. Yek gap yo'q. Hammasini birma-bir har xil qilingan, e. Mana akalar, barlarini qarang buni. Opa, nari qora salon sizga yoqmasa, akalar mana bunday ko'zga tashlanadigan yorqin ranglarda. Mana bunday. 24 201 km yurgan. Ey gap yo. Buni ham 9300 deyapsizlarmi? Ha, aka. Mana bitta monitor kamtida mashinaga. Ha? Boringizga shukr, yashang, omadli arzaron qilib beraveringlar. Yashanglar, ana akalar, temir metan, 4 tonnli diska balon. Va ortadan ko'rinishi. Bunisini ham 9300 ishi. Va unisi ham ma'qul kelmasa, bu tarafda yana bitta Viber bor. Mana. Qani buni ham tasallonni ko'rib qo'y. Qani, ha? Mana akalar. Mana bunisini ham sasta. Oo, bu monitorlari bilan ekan bu. Gap yo'q akalar, monitor, pechkalar pastga tushirilgan, mali bir richak, o'q pultlari. Mana ikki tushib ketdi buni. O'q. Endi nima ular? Ova. Mana. Sal qoldi-ya. Mana qo'yib buni ilib. Bunday qilib. Hoppali. Ana akalar. Polik rezinka kojinni chexol. Xo'p, monitor ustanovka bo'lgan ushbu avtomobilimizda va bunisida oddiy balonimiz archa yumshoq balon qo'yilgan ekan. Mana farqi. Nega ham bor dedingizmi? Xo'p, bu ham 9300 kam bor. Dog'asi kelishib olsak, naqd pul 1-2 oy nasiya bo'lsa bo'lib qolar. I bank nima desamikin? Uchovidan xohlagan tanlab olaveradi. Aka bugun sotmaganlaring bo'lmadimi? Birinchi bozor. Birinchi bozor, ha? Yaxshi. Mana akalar, minarmanlar keldi. Endi 24 ni nolobkasidan so'raganlarga. Bu aka, bunisi qancha narxi? Yo'q, hojdog'a, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qolmasinlar. Ayyomlar. Tepasiga beramiz. Tepasi o'ziga bering. Yo'q, yo'q, jichi tepasiga. O'ziga bering. Anjonda olmaymiz. Anjonda arzon deyshi. Yo'q, bilyapti, jichi tepasiga beradi deb. Jichami. Xo'p. Akalar, endi bag'i sizlar himmatlaring. Kelinglar. Emo probedi bitta ko'rib qo'yasizlar-da, ammo 56 km yurgan salondan uyga, uydan bozorga.
Xo'p, 8000 ozroq tevasiga sotiladi. Telefon nomer va boyaga bungalarga telefon nomer qaysi? Telefon nomer 93li 427 79 71 raqamlariga aloqa qilsalar. Ha, ichida zavoddan 5 ta quyilgan, siz 20 ta qo'ydingizmi? Ha? 5 ta tugagan. Yaxshi. Aka sotildimi bu? Ey, boy aka sotildimi? Qanchaga? Ey, bilib qolaylik. Nechinchi yil? 2013. Rahmat. Yaxshi ularga menda 5300 dollarga 2013 yilgilar mana Damas sotilibdi. Andijon mashina bozorida gap yo. O'shansini bilib qolmasalar ham bo'lmasdi. Mana akalar, mana shunaqa qamlarga aloqachi xo'rastlarga ham shu damaslarga. Endi yo, sal elini pastroqlarini ham ko'raylik deganlarga akalar biz davom etaveramiz. Xo'p. Bu damaslarda maqtov o'rman odam charchab ketadi bor-ku. Mana akalar bozorlarda holat. Ana bo'lmasam, qarzdorlar bo'lmasam, yo, bizga iloj bo'lsa dangal beradigani kerak deganlarga nasiya savdo ana kela 6 oydan 15 oyga qadar kelishilgan holatda mashina raqamlariga aloqa qilsalaring 2019 damaslari bor ekan. Iya kela sizlarga yana bitta plus tomoni bor. Kelsalar Andijon mashina bozoriga mana shu yerdan xohlagan damazingizni yarim plus bo'lsa qolganini kela o'zi tanlaganingizni borib baraka qilib bula oladi. Keyin kela sizlarga qolganini variantga chiqarib berishda ham imkoniyatlari bor. Bu tomoni ham plus mana. Xo'p 2019 bunisini 7000 deya, bunisini 6800 dollar deya. Akalar mashinalar ikkovini ham kraskalari ham toza. 84000 yurgani 2019 da va Otabek aka, assalomu alaykum. Aka bormi? Hammamizga salom. Charchamayapsizmi aka? Ayyomlar bilan issiqlarda qiynalmay. Aka variantga mashinalar bor. Bordi. 3 ta qolgan. 3 ta qolgan. 2019 mi chovi ham? Aka qancha pulli bo'lsa berasiz mashinalarni? 3000. Oldindan. Ha. Necha oy? 6 oydan 15 oygacha. 15 oy. Aka eskiroq mashinasi bo'lsa, yangilab, barter qilib, variant foramanizachi. Kelisha olamiz unga ham. Faqat Damas bo'ladi. Yengil mashinaga bo'lmaydi. Endi jaligi Tico, Pico bo'lmasa bu. Tico bo'lmasa, xudosi qolganini kelishamiz, sotishib yoki bo'lmasa, o'zingiz olib olamanmi aka, ishni bitiraveramiz. Gap yo'q. Aka, men uni hozir 2019, naqd puliga qanchaga berasiz? Xo'sh. 6.5 deya bayaqda beraman. 6.5 atrofida. Naqd kelsa balkim tushib ham berarsiz. Endi muomalasiga qaraymiz endi. Ay, yaxshi. 3000 pulim bo'lsa, xudo xolasa variant qilib beraverasiz ekan bag'ini. Albatta. Endi telefon nomeringiz chaqi, yo anonim nomerdan olaveramizmi? Telefon nomerimiz ashini yozib olsam bo'ladi. Bo'ldi. Kamera. Oho. Ana akala, mashina raqamlariga aloqa qilsalaring mana 91488070 raqami orqali qolganini akala varianti ma'lumotlarini olaverasizlar. O'rtoqlar, biz davom etaveramiz. Bizdan uzoqlashmanglar, xudo xolasa. Bitta-bitta hali ham like bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'y. Ya, assalomu alaykum, Arab boy aka. Yaxshimisiz aka? Omadli xarid aka. Ishlaringiz yaxshimi? Yurganlarga assalomu alaykum. Rahmat aka. Barakasini bersin. Doim like, podpiskani bosib turinglar, ukamizning mehnatiga baho berib. Rahmat aka. Ukamizdan issiq-issiq demay, sovuq-sovuq demay, muxlislar uchun tinmay yuribdi. Boringizga shukr aka, rahmat omon. Gap yo'q. Bozorlarda nima gaplar bo'lyapti? Aka, bozorlar endi hammasi naqd pulga zo'r bo'lyapti. Necha pulda, necha pulda? Narxlar tushyaptimi? Narxlar aka, yaxshi hozir endi bir xil holatda turibdi. To'xtab turibdi. Ha. Nolupkalar necha pul sotilyapti? Aka, nolupkan 8050 kam bor deganlar endi 81 dan berishib yubordi. Naqd puliga 81 dan berishdi. Uzi o'tgan hafta bu haftaga qaraganda ko'tarilib qolganga o'xshayapti. Sizning fikringiz qanaqa aka? Bir nima holat bo'lsa ham savdo bo'lib turgani yaxshi. Bu gap zo'r. Aka, endi hozir hamma ko'pchilik naqdga, bankka deyapti-da aka. Siz variantga ham beraverasiz? Beraveraman. Aka, mana shu mashinangiz nechchi? 19. 19. Qanchaga berasiz buni naqd pul hisobi? 6000 yurgan kapalaydi petnosi bor. Aha. Variant qilib beraverasiz qancha bilan? 3000 puli bo'lsa. Aha. 3000 puli borga. Xo'p. Qo'shamiz. 8000 dollarga 1 yilga oxiri beradi. Oldindan 3000 puli bo'lsa, 8000 dollarga. Xo'p, 5000 dollar qarz qoladi. 5000 dollar qoladi. 12 oyga beryapsiz. Ana akalar, ko'ryapsizlarmi? Danga. 66000 yurgan bitta kapalayda kraskasi bor. 2019-yil damazimiz 8000 dollarga oldindan 3000 bilan variantga berilaverar ekan. Xo'p, endi og'a sizlarni savdolaringiz bor. Keling ko'ring. Balki mana sizga ma'qul kelsa mashina olib keting. Arabo aka, sal yil pastroq mashinasi bo'lsa damas. Shuni berib turib olib ketsa bo'lmaydimi? Bo'lar. Undan bo'laveradi. Telefon nomerchi?
Telefon nomeri o'ydi bu. Akalar, men afisha degan, mana shu plakatdagi raqamlarga aloqa qilsizlaring. Qolganini o'zlaring gaplashaverasizlar. 91 488 70 70. Oldinda 3000 puli borga, 8000 dollarga 12 oyga akalar, mana ushbu damazimiz variantga berilar ekan. Endi ashi 5000 dollarni 12 oyga bo'lib olasiz. Oyga qanchadan kelsa, o'shunaqadan berib tursalaring bo'ldi. Aka Rahmat. Gap yo'q aka, o'rtoqlar biz davom etaveramiz. Yo'q, 19 ham balad desalaring, undan ham sal yili pastroqlarini ko'rsatdim. Yo'q, assalomu alaykum. Yo'q, bor ekansizlar, aka, assalomu alaykum. Aka, bari o'zi oqib ketdi. Ha, bitta maloshdi. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ana ma'lumotlarmi? Akalar mana, 2020 57 ming yurgan toza. Toza mana, hozir aytibdi, bor. Qamchi yegan, uloq ketirgan. Yerosta. Akalar bor. Yo'q. Bo'ldi, mana kela qamchi tekkan ekan. Malush rektopga qilingan. Gap yo'q. Endi rektopga kraska kirmaydi lekin u. Ana kela. Ko'rishlaringiz mumkin. Malushni rangda 2020 damazimiz. Xo'p. Va salonlarda kelsak avtomobilimizni mana eshigini yoni stoyka polni Toyota kela video registrator 57 ming probek. Ana kela meva chevlardan mana shuna holatda mana pishdi o'rik, olma, Malibu chay, Barsi dinada chixol, polik rezinka İyi para öyleyim, ne mesela sen az. Bundan taşkara haftan bildi, tuttu, onun üç diski yumuşak balon. Hop. Ha, hakikatte şunkeler ya mı bura gen? Bozor da şunkası maşın yapıyor, gemeyip gitti ya. Tüm oru, borgen sen. Bana ortadan, iyi anadan görünüşü. Yakşı, 2020, 57 bin yürgen. Hop, rektopkasi bor ekan, kraskasini toza deyilyapti. Qollari ham pulni shumkami? Pulni shumka. Pulni shumka. Xo'p, endi mashinani motor, moskirkasini so'ramaysiz, bo'lmaydi. 57 ming yurib qo'yibdi. Aga, salondan chiqqan mashina, bir ko'li 57 ming yurdi, motor, moskirka kulish demagan, ochilmagan, rasot yo'q, ovozi yo'q. Xo'p, narxchi? 7 ming dan ozgina o'tib beramiz. 7 ming dollar ozgina kam bor. 6.5 ni tepasida butishamiz. Aha. 3 ming puli bor bo'lsa, vodiylik bo'lsa, 1 yilgacha Oymoy berish harti bilan. Aha. Kelishaveramiz. Gap yo'q, bu hisob ma'lumot deganimi? Hisob ma'lumot ashyo salondan kela, salondan olmana. U qaray, mana aka XM qilib qo'ygan ekan, hisob ma'lumot degani birinchi qo'lda sizlarga tirichilik. Bizga tirichilik. Oldindan 3000 puli borga. 3000 puli bo'lsa, 1 yilga dur. Oymoy bo'lish sharti bilan. Aha. Berish sharti bilan 1 yilga dur. Kelishsa bo'laveradi, lekin faqat vodiylik bo'lishi. Faqat vodiylik bo'l. Endi aka qarang. Hozir ko'pchilik o'zi ashna savol berilyapti. Bir ash 3.5 ming, 4 ming, 5 ming atrofida bir damazi bo'lsa, o'shani berib ham variant qilib yuborsak bo'laveradimi qolganini? Yo'q, uni kelishamiz qolamiz. Sotib kelaversinmi? Akalar, o'shanda ish yaxshiroq bitar ekan. Telefon nomerchi? 97 lik. 964 964 7001. 7001 raqamlariga aloqa qilinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Akalar, bozorlaring bersin. Bundan pastrog'i yo'qmi yana? Yo'q. 1.5 ming, 2 ming bilan beriladigan variantga. Ha mana shu bizning muxlislaringda olaman deb turgan xalqimizga. Kelib turib, oyim dada jo'natadigan bo'lsa kelsak bo'laveradi. 2000 gami? Ha, misol. Mashina? Ha, lekin shu yerda kira qilib beraman degan odam berolmaydi, qiynaladi. Qiynalib qolishi mumkin. Akalar, lekin keyin Rossiyada yurib, oyidan oymoy jo'natib turaman deganlarga mana uni ham 3000 emas, 2000 ga bitishib olishimiz mumkin ekan. Endi akalar, aziz sizlarga bog'liq aytilgan raqamlarga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Akalar, sog' bo'linglar. Rahmat. Aha, 2023. O'rtoqlar, yana yillar pastroqlarini oqtarib yuribman, lekin bari yangilar to'g'ri kelib qolyapti. Mahallalardan bir dehqonlardan ham ko'raylikki. Xo'p, qardonlar, endi chekkaroqidan, ha, damazlarni ham sal endi yili balatroq bo'lib qolsa ham cho'loq emas. 2022 yil ekan, navbatdagi damazimiz. Mana akalar, kraskalarini toza deyilyapti. Namanganda Qo'qondagi narxlarni ko'rdilaring, xuddi shunaqa probeydi 22 larda. Endi Andijondagini ham bitta ko'rasizlar, qanday qana bularga. 51 ming yurgan, akalar, sentr zamoy bo'lgan. Sidinada ko'jallash materialdan jihol, polik, rezinka, abshifka, i tomlari ham polni. Xo'p. Va avtomobilda 4 ta nakish roki chaqirib qo'yimsha balon. E, aka orqa sidina bormi? Bor. Qo'shib beriladi-a? Zapaska baloni ham bor. Ye, yashin, zapaska ham bor, ham yo'q. Zapaska damkratlari ham hamma yo'q bor, qo'shib beriladi deyapti. Stoflari ham original holatda, eski nakilinkada. Asli o'zi bilan chiqqan nakilinka ham shekilli o'zi ham. Xo'p, aka 51 ming yuribdi. Endi so'ramasak bo'lmaydi. Motor moskirib qas qana chiqdi? Yaxshi. Dokumentga davenis berilaveradimi? Berilaveradi. Narxchi? Narxi 77 dan ozgina tushib beradi. Mana jigarlar, 7700 dollar ozgina kam bor. Faqat naqdmi? Ha, naqd.
Bank ham bo'lmaydi. Yo'q, bank bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomeringiz? 94. 94li 564 75 77 raqamlariga aloqachi qilinglar. Dokumentga xolos sizdan meniz qilib oling. Bu o'tkazib oling deya. I naqd pulga $7,700 kami bor. 51 ming yurgan 2022 kraskalari toza. Yapi, va yo'q, bir minarmandan ham ko'raylik deganlarga kelaman uni qarang. Abi sopkasidan keldim mana ellariga damaz nikellardan yopishtirilgan. O, ne abishni qilib o'ylayapsiz-da? O'zi mahallada bitta bo'lgandir bu. Xo'p, 2019-yil ushbu damazimiz kraskasi qanaqa? Kraskalari toza. Motor mos ko'ribkasi. Motor mos ko'ribkalari ham xudo xolosi zo'r, chipasi yo'q deyapti. Avtomobilda 4 o'rinish diski yumshoq balon, minarmandan, mana sustenasi. Shunga bo'lmagan, bu tomonda mana aptechka, damkrat, chang. Zapas kabalonlari bor, qo'shib beriladi, aka. I mana avtolni alishtirilgan ekanlar, 158 000 da alishtirilish kerak ekan. 161 000. Bo'pti. Mana ekanlar. Ko'rishlaringiz mumkin, dunyoda ko'rsatilish materialdan chexol, yonlariniki. Hop, zavodchi magnitofon, emulyator, center zamok avtomobilda, dehqon mashinasi ekanlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, changlar. Xo'p, tanirovka ham bo'lmapti hali. I ortidan va mana yonidan ko'rinishi. 2019 stoflari original holatda. Akalar, original deyapmanmi, znash original. Innamadimmi, znash alishga. Mana polini holat. Aka, mashinani motor mos ko'ribkasi qanaqa? Zo'r, xudo xolasi. Motor mos ko'ribkalari zo'r. Narxchi? $7,000 o'tib berasiz. Aka, endi qarang. Bugun sotmaganingiz bordir. Sar bo'lmasa, bir minarma odam olsin sizdan. $6,600 naqd pul qildi bermadingiz. Xo'p, 2019-yil kraskasi toza, motor mos ko'ribkalari zo'r, o'zingizdan yurgani qancha edi? 161 000. Dokumentga bo'lsa, liboyga to'g'radi. Generaldanamiz, o'tkiz beraramiz. O'tkiz oladi, aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 97li 472 60 62 raqamlariga aloqaga chiqasizlar aka, bozoringizni bersin. Qardonlar, ko'ryapsizlar, mana minarmandiki. I probegini ham ko'rdilaring. 66 ga bermayapti ekan. Anaqa hozirgi olib sotarlarda 2019lar turibdi. 80 ming yurgan, 90 ming yurgan, o'shunaqa. U undan pastiga berib yuboradi jigarlar. O'shaning uchun mashinalarni bir yaxshi ko'rib, tanlab, ashinga qarab savdo qilaveringlar. Mana nima bo'ldi lekin? Qardonlar, bugun Andijon mashina bozorida 114 ming yurgan 2021. Voy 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 voy, bizga nasibsin-a. $7,100 naqd pulga sotildi. Qardonlar, ko'rasizlarmi, savdo yo'q deganlarga jo'natib qo'yasizlar. Mashina kam bo'lsa ham, mashinani oladigan odam ko'p, savdo qasr-qasr bo'lyapti. Mana akalar, biz davom etaveramiz o'rtoqlar. Yilli paslarni so'raganlarga bunaqa dehqonlardan oqtarib yuribman, chiqib olaveramiz. Gap yo'q. Mana minarmandning mashinasi ajralib turadi-da endi baribir o'rtoqlar. 2016da deysizmi buni? O'n qarayim. Voy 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 voy. O'zi ham yopishmagan narsa ham qolmayaptida, akalar. Oldida cheri abli sopkalari. Xo'p, shundan tashqari nikellarni qarang. Yeg gap yo'q. Xo'p, va avtomobilimiz saloniga keladigan bo'lsa, 2016 ga 17 bo'lishi mumkin. Aka, bu orqa kapot knopkasi ishlaydimi? Ishlaydi-da. 288 000 yurgan, 23 magnitofon, tevada akalar bar, mana salonlarning sustenalari. Yeg gap yo'q buni. Xo'p, avtomobilimiz yonida pioner kolonka, polik, rezinka. Xo'p, tevada bar i kolonkasi yo'q bu aka. Aka, kraskalari qanaqa buni? Nechi foiz? 20% 20% atrofida bor. Suvayi butunmi? Alishgan detali yo'q aka. Xo'p, 2016 ga 17 ushbu damazimiz 20% atrofida kraskasini bor deyilyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin, menimcha Andijonning shahrixonni mashinasi bo'lish kerak. Xo'p, oyna artadigan podnoshkalari, xo'p, va gazlari bilan. Mana. Kirillarning orasi. Xo'p, endi buni narx qiziq. Qani buni egasi qayerga ketib qoldi? Xo'sh. Endi oxtar aytdim. To'xtang, buni motor mos ko'ribkasi qanaqa? Zo'r aka. O'zingiz ko'rinib qolmaysiz, bemalol turavering. Bo'lmadi. Xo'p, motor mos ko'ribkalari zo'r. Ha. Hop, kraskasi 20% bor ekan. Bor aka. Narxini qancha so'rayapsizlar? 5000 qancha? 5300 ekan aka. $5,300 kami bor. Faqat naqdmi?
Naqdi kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomerchi? 94-lik. 380. 1751. 1751 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolganini o'zlarini kelishaverasizlar. Akalar, balkim Andijonda Shahrixonniki, aka, adashmayapman o'rtoqlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Qiziqqanlarga 5300 kam bor, deyaptimi? I yetmay qolsa menimcha bank variantdan qilib berishsa kerak. Endi aniq o'zlarini kelishaverasizlar. Akalar, sizlar bitta like bosib qo'yasizlar, lekin 20% ekan grafikasi, balkim undan ko'pdir, lekin tekshirib olaverasizlar. Qadrdonlar, biz davom etaveramiz. Aka, sizlar unamasalar, unashi ham qiyin bo'lyapti. Axir 15 dan ko'rsat deyapti. A, sizlar unamayapsizlar. Qanaqa ko'rsataman aka meni? O'shaning uchun bo'pti deb turinglar, cho'masa. Xo'p, o'rtoqlar, 2015 kraskasi qanaqa buni? Kraska toza ukajon. Kraskalari ham toza. Xo'p, yaxshi. 2015, bir tomchi kraskasi yo'q. Avtomobilda 4 ta o'rnish diska balonlari. Xo'p, va salonlarni ham bitta ko'ringlar, aka, buni. Mana parollarni sostenasi avtomobilda. Xo'p, polik rezinka sidinalarda, aka, polni chiqol, stoykalari, tomlari mana. Ni torpedalari bilan gapi 319 ming yurgan 2015-yil i center zamoy va akalar buni qarang, Abdul alishtir dedingiz, qog'ozlari ham olib tashalmagan, o'rinda turibdi, knopkalari bilan. Yana 1000 km bormi alishtirgani? Gapi yo'q. Flexlari va avtomobil temir metanu va krillolarni oralar. Xo'p, kraskasini toza deyapti. Stop, stoplari ham original holatda va pollarining holati mana. Pollaridagi chizig' yorug' tushmagan bir yeri. Xo'p, aka endi ja haligi nima desamikin, zo'r bo'ladi deb yangi mashinani ham ayib chiqib qolyapti-yu. Bunda kamchilik qanaqa? Bo'li, xudo xolasa, moz, korobka, motor zo'r. Ras o'tkisa qaytarib olamiz uka. Minib ko'rib, ustoy ko'zlatib, ine baraka. Kim yo'q? Gap yo'q, yashin. Ungacha baraka bo'lmaydi. Yo'q. Ana, kerak, ko'ryapsizlar? Mayli, uka, mana yaqin ukamizni hurmat qilamiz. Yetmagani banklab ham beraveradi. Berilaveradi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? Uka, bergani berib ketaversin dehqonchilik. Keling endi mana shuni dangal ochib qichcha. Ochib qilyapman, bo'ldi uka, xo'p bo'ladi. Uka, buni 6000 deyapmiz, kamaniqa beramiz. 6000 dollar kam bor, 2015 kraskalari toza, 7000 qolsan kerak, mayli bankga beraman deyilyap. Tayyor holatda motor, moz, korobka, qolgan joyini ustingizga tekshirtirasiz, yoqtirsangiz pul desangiz, bo'lmasam akalar baraka bo'lmaydi deyilyapti. Xo'p. Aka, buni sotmaganingiz bo'lmadimi? Pul berishyapti. Sirmi? Yo'q, ayta olaman. Sir bo'lmasa ayting shuni. 57 ga yozib bermayapmiz masalan. Joniga mana xolislar jumani kunda turibmiz. Mening ekan shunga. Yo'q, lekin bankmi? Yo'q, naqd pul. Naqdmi? Jinday foydasiga beramiz uka. Mashina zo'rda. Telefon nomerchi? 440 93lik 440 00 masalan. Mana akalar, mana shu raqamlar ekan, uzun nomer ekan shu. 93lik 440 00 28 50. Sardor aka degan akamiz ekan. Jigarlar, mana qarangda, agar 57 ga bermayotgan bo'lsa, bersangiz bermayani. 2015 haqiqatda hidlari ham chiroyli holatda turibdi. Ot maza qilib minadigan tayyor holatda ekan. Yili ham yaxshi, rangi ham oq. Xo'p, aka rahmat, bozoringiz bersin. Ko'rishguncha aka, xo'p bo'lar. O'rtoqlar, biz davom etaveramiz. Yana ham yili pastroq so'raganlarga dori chiqib bo'lsa bo'ldi. Yili yaxshi. Xo'p, qardonlar, damalish qog'ozlariga akalar 2014 so'raganlar bordi. Ha, aka 2014 ekan shu. Qardonlar, 200 ming yurmagan, 199 ming mana atrofida yuribdi. 2014-yil ushbu damazimiz. Yaxshi. Gerbilar boy. Avtomobilda 4 ta nakshiroki, kako yumshoq balonlar qo'yilgan va salonlarga keladigan bo'lsa, mana sostenasini holati. Bay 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 bay. Yaxshi. 2014 ga yomon emas. Aytilgandek 199 ming 421 km yurgan 2014 akalar, ushbu damazimiz polik, rezinka, parollarni sostenasi mana. Qarg'alarimi, parogimi, kimgadir. Xo'p, magnitofon ham ashib 2014 gacha boshda chiqqan eskicha magnitofonlarda turibdi ekan. 23 nakilinka, temir metani. Endi akalar, bitta narsada mashinani o'zini didiga yil beringlar-da. Bu 14 ekan yana. Xo'p, stoflari ham original holatda. Aka, kraskasi tozami? Buni aka 6200 deb beramiz. Yilichi 2014 toza. Ha, kraskasi. Bo'ldi, bo'ldi aka, eshitdim. Kraskasi toza ekan. Stoflar original holatda, bagajnisi va salonning ortidan ko'rinishi 2014 199 ming yurgan, kraskasi toza ekan. Xo'p, bu tomonda podnushkalari bor, balonlarni aytib o'tdim. Naboylarni aytib o'tdim. Aka, mashinani motor moz korobkasi qanaqa? Minib ko'rib tekshirtirib olaveramiz? Gap yo'q. Narxchi? 6200 dollar beramiz. 6200 dollar kam bor, 2014-yil kraskalari toza, faqat naqd pulmi? Naqd pul, ha. Yo, variant barter bank. Barter bor, bank yo'q. Barter bor, bank bo'laveradi. Yili yangisiga ham barter qilaveramizmi? Bank yo'q. Ay,
Yili yangisiga barter qilaveramizmi? Qilaveramiz. Qilinaveradi. Bank bo'lmaydi. Narsa savdochi. Narsa savdo 15 kun, narsa savdosi 15 kun 20 kunga beraveramiz. Assalomu alaykum. Rahmatsiz hojdog'a. Aha. Xo'p, telefon nomeringiz. 90 li. Xo'p. 94 li. 90 li. Ha, 90 li. 382. 382. 27. 27. 22. 22 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Assalomu alaykum. Juda yaxshimisizlar. Va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishaverasizlar. Kela. Qiziqarli aloqaga chiqinglar. 2014 6200 dollar kam bor, kraskalari toza, 199 ming yurgan motor mos korobkalarini zo'r deyilyapti, aka. Mana sustenalarning holatlari. Biz davom etaveramiz. Probegi 76 mingmi? Kechirtira olaveradi probegini. Bu yerga obod tushib. Akalar, mana qarang, mana 2013 13 13 13 Laboychi. Mana akalar 2013 76 ming yurganlar. Mana akalar Andijon mashina bozoridan antikvardan so'raganlarga 2013 yil 76 ming yurgan. Buni kraskalari ham tozami? Toza. Assalomu alaykum. Boshdan o'tiravering siz bemalol. Mana akalar, sastir. Ay, yaxshi, yaxshi. Xo'p, avtomobilda 4 tonna kishiroq yumshoq balon, 76 ming probegi. Ey, gap yo'q, omalay kelinchi. Mana akalar. Bitta motorlarni ko'rsak bo'laveramiz. Mana akalar. Bay, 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 changlari bilan, bu changlari bilan. Yaxshi, asosan o'zi matni ko'rishlari kerak akalar. Zang pan yorug' poroq yo'q. 2013 yil, 76 ming probeg ushbu damazimiz. 1014. Ha, 1014 mi? 13-ga 14 ekanda. Mana akalar, ko'rishlaringiz mumkin. 2013 yilda oxirgi, osha dekabr oyi desalaring bo'lar ekan. Temir metan krilolarning orasi va orqasi ochilsa. Mana, endi nomerini bekitasan de men endi. Nomerlarni. Qani? Bol. Mana akalar, bagajlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Pollarni. Xo'p, va pollarning holati. Endi buni motorlari ochilganmi? Yo'q, ochilmadi. Motor ochilmagan. Mos korobkalari qanaqa? Vaqshi. Motor mos korobkalari ham joyida. Narxchi? Narxini qancha so'rayapsiz? 6200. 6200 dollar kam bor, 76 ming yurgan, 2013 yil, kraskalari toza. Xo'p, gazlarini borligini aytdim. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? 3,5 4000 puli bo'lsa kelishamiz. Nasi savdo? 5 to'rayga. 5 to'rayga 3,5 ming 4000 puli bo'lsa kelishish imkoniyatlari bor. Xo'p, i naqd pulga sotiladi, bank bo'lmaydi. Yo'q. Bugun sotmaganingiz sir bo'lmasa. Buni 55, 56 gacha pul berish. 55 qilishda bermadingiz. Qo'shsa berasiz. Naqd bo'lsa. Xo'p, lekin nasi bo'lsa qo'shiladi ustiga. Telefon nomeringiz? 93. 93li? 412. 73 93 raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan kelishaverasizlar akalar. Biz davom etaveramiz. Gap yo'q. Mashinalarni syomka qilsiz, keyin akalar mazza qilib syomka qilaverasizlar-da. O'rtoqlar, zato qimmat deyishlaring mumkin-ku, lekin sustenasiga, holatlariga bemalol talabga javob beradigan darajada. 2000 jigarlar. 2012 yil 263 ming yurgan va toza deyilyapti. Buni tekshirtirib olaveradi. Javob. Kraskalariga javob, xudo xolasa oldi. Akalar, giriblilar bo'y. Voy, voy, voy. Mana 2012 yil 4 tonna 2 balon. Xo'p. Ha, o'zlaringizga yana sasta salonda sasta yanasini ko'ring. Probeg qarang, 263 mingligan 2012 yil. Akalar, sidinalarda yangi chexol, stoykalari ko'rinib turgan, polilarning holatlari. Yaxshi ekan. Mana 2012 yilda ham osha akalar super variantlardan desam adashmayman, chunki knopkalari bilan mana temir metan gaz baloni ham o'taydigan suroqi yangisidan deyapti. Va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi akalar, bu tarafda podnoshka, oyna artadigan dvorniklari, stoflarimiz akalar, Toshkent stof. Xo'p, va endi bularda 14 gacha bunaqa taraqlari bor akalar, ko'ryapsizlar? Bu taraqni namanganlik ustalar ham qila olmaydi bu holatda. Mana. Chunki ham bizata yo ko'rinib tursin. Xo'p. Endi buni motor mos korobkasi qanaqa? Moschi hali quloq teshiradiganda teshirsa ham, yurak teshiradiganda chiqmaydigan darajada. Ey, yaje. Mana sabiyonami? Salam yo'q. Xo'p, xayolga kelmagan gapni qaranglar-da, yurakni urishini teshiradi-yu. O'shni qablan teshirsangiz ham ovoz eshitilmaydilar. Xo'p, minib ko'rib teshirtira olaverasiz. Javob. Narxchi? Bo'ladiganini 5200 ga bermadi Namanganlik boshqa kuchlar. Ha, mana akalar, o'zi Namanganlik akalamiz 52 qilishdi. Bermadingiz. Soda bo'lyapti. Xo'p.
Qo'shsa beray. Sizcha qo'shirsen, siz bilan ko'rishib ham reklama qilasiz. Boringizga shukr. Mana shu narsani yaxshi. Rahmat, akalar, mana o'zimizning mashina. Konechnadan mashina mashinalar syomka qilsa yaraymizda. Xo'p, telefon nomeringiz. 33 026 02 00. Akalar, agar savdoni qilib bo'lganingizdan keyin ham omadli xaritadan deb qo'ysalaring, dollarsa $50 abag'ini plus minus qilamiz deyapti. Xo'p, endi asl savdoingizga bog'liq. Hoji aka rahmat, bozorlaringiz bersin. Aka necha bular? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, 2010 va 2009. Yaxshi, o'zi bari oqini olib olayotgandik. Bir maloshnilardan, ha, ko'rsatib qo'yaylik. Mana akalar. Maloshni rangidan so'raganlarga 2010-yil ushbu Damasimiz. Xo'p, va Husani ham bor ekan, 2009 buni. Avtomobilda 4 tuna kishiro kuymish avvalo. Dabakkalarga dur qo'yilgan. Va salonlarga kelsak, avtomobilda sidinada chexoli, mana salonni qarang. Bar, rul, magnitofon, 800 motor qilinib shu yerga keldi. Dog'lasa motorga javob ekanda. O'sib, o'lib singari chim yuradi. O'y. Ana sal bor desa ham $500 o'tib beraveramiz. Yashing. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Gapni butunligini qarang. Mana akalar. 6 yilga generalni desa ham beraveraman deyapti. Ovozi, most ovozi Cobalt'niki bilan tixa bir xil deyapti. Dog'lasa bemalol ko'rib olaverasizlar ekan. 2010-yil. Yashang aka, boringizga shukr. Dokumentda muammo yo'q. Motorini ham 1 yil sinab oladi. Motorini 1 yil sinab olaveradi. Xo'p. Agar yeb qoldi desa yangi motor qilib. O'zi kraskasi qanday buni? Kraskasi kapalagida bor xolos. Bo'ldi, bitta kapalakda. Narxchi? Narxini 5000 dan tushib beraman. $5000 kam bor. Faqat naqdmi yo variant partner bank? To'y qilyapsiz. Ha, tushunarli. Akalar, gapni eshitdinglar. Agar tanajonim sog' bo'lsa 6 yil desalaring, 6 yil generalni beraman deyapti. Xolisi o'tkazib oling. Motorga 1 yil garantiya. Agar most ovoz chiqsa $500 kerak bo'lsa qaytib beraman deyapti. O'zi $200 bitta yangi most beradi. Xo'p, telefon nomerchi. 91-li 475-01-33 raqamlariga aloqa chaqirsizlar. 2010 bitta kapalakda kraskasi bor, 5000 kam bor. Akalar, bunisi 2009 edi. Buni kraskasi qanaqa? Bunisini bitta orqa kirilovda kraskasi bor ekan. Mana relis pastidami? Buni eshigida pastida bor, mashin. Bo'ldi. Qolgan yerini lampada teshirtirib olaveradi deylar. 2009 5 tali korobka, bular 4 tali, 5 tali bo'lgan. Bu ashi 2009 super variantlarni desa bo'laveradi. Xo'p, bar, chexol, 760 ming probek, yangi polilariga to'g'ri qilingan balonlar ham akalar. 13 diskka balon, buni ham mos korobkalar akalar javob deyapti. Motorichi? Motori yangi chiqdi bu ham. Bu ham motori yangi chiqqan. Yo'q, gap yo'q. Mana uni o'zimiz nomimizda dedingiz, ha? Bunga ham generalni beraman. 3 yilga beriladi. Xo'p, yaxshi. Mana akalar taradi holati. Mana pollarni, pechi pollarni ko'rishlaringiz haqiqatda yaxshi. Uni shu o'ta ko'rsa. Xo'p, mana matta kraska borligi, o'zi mana undan borligini aytdi, lekin akalar motta teva butun alishmagan. Xo'p, narxchi buni? Buni ham 5000 dan o'tib beramiz. Va 2009 ga endi nechamasi chi? 44 ga berib yuboramiz. Yaxshi. Danga. Mashona o'g'lini uylayapman. Aha. Qolsam to'yga aytaman. Yaxshi. Ha, biz guruhga kelsak osh yetmay qoladi. Sizga, ya sizga ham aytamiz. Ha, xo'p, telefon nomingiz. Kanalingizda ko'proq anda qilyapti. 91-li 475 91-li 475-01-33 raqamlariga aloqa chiqinglar. Olasiz 2010, olasiz 2009. $5000 akalar kam bor, 21lari ham bor ekan, mabodo qiziqqanlarga naqd pul dog'li sotiladi. Akalar, motoriga 1 yil garantiya. Daverniz generalnisidan kelib, xolosa 6 yilga chaqib olaveradi. Ash tugaganda qilib beraveraman deyapti. Dokumentdan ham muammo yo'q. Aka, bozoringizni bersin. Xo'p, rahmat sizga. Assalomu alaykum. Hoji to'g'asimisiz? Mana aka, odamni ko'ryapsizlarmi ko'pligini? Mana mana shunaqa. 2009 gacha ko'rsatib qo'ydik. Necha bor? O, 15 bormi? Yashang ekan. 2015-yil akalar, navbatdagi damasi ko'ringlar. Mana sisternalarning holatlari. O, 606 nipa. Bitta akamizda bor nipa. 909 edi u. Xo'p, Oshtog'a, buni kraskasi qanaqa 15 ta? Kapalayman, kapotni bo'lgan yo'lga egasi aytadi. Bo'ldi, gap yo'q. Bujo, qarab qo'yapti. Mana akalar. Aka, buni kraskasi qanaqa buni? Kapalakda bor, orqa kapotda bor. Bitta kapalak bilan orqa kapotda kraskasi bor. 2015-yil. Avtomobilda 4 tonnish diskka balon va oldidan yana bir bor ko'rsatib qo'yay sizlarga sastenasini. Mana akalar holatlari. Xo'p.
Bu sastenalarning holati 2015 yil ekan. Endi salonni sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, avtomobilning eshigini yoni stoyka tom, hop, stoykalari afshka bo'lgan, tom material tortilgan, sidinalarida chexol, polik, rezinka 389 000 probeyda turibdi. Ana akalar, 2015 yili. Xo'p, balonlarni aytdim, munish diskka balonda temir metani bor. Ochdoq bekitmay qo'yaring iloj bo'lsa. Ko'rdingizmi sizlar? Qanaqa ekan ochdoq holati, yaxshimi? Mana. Mana shunaqa. Xo'p, bu tomonda podnoshka, orqa oyna artadigan devorning va orqa kapotida kraskasi bor dedi. Aka, mashinani motor mos ko'ribkasi qanaqa? Yaxshi. Mos ko'ribkalari zo'r. Mosda ozroq ovozi bor. Narxchi? 5300 dollar kam bor. 2015 yil mosta ozroq ovoz bor, lekin korobka motorlari yaxshi deyilyapti. Hop, kraskasi bitta kapalak bilan orqa kapotda. Faqat naqd pulmi? Ha, naqd pul. Variant yo'q. Barter? Yo'q. Barter ham yo'qmi? Barter endi boshqa mashina bo'lsa kelishib qo'yaman. Misol Damazda xolagan nima bo'lsa, pul oshnama deydigan bo'lib qolishim kerak deb. Ha. Yoki ichi o'nim bor, mana qilsa Damazda barterga kelishadi. Bo'laveradi. Rangini ham qizig'i yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 210 52 22 raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan barcha tafsil ma'lumotni o'zidan olasiz. Aka, ishlab turing. Ha, polis ko'rinib qolmasin. Xo'p, qardonlar, shunaqa qilib Andijon mashina bozoridan Damazlar lag'lan taqdim etdim. 2024 dan 2009 gacha akalar. Bitta like bosib qo'yasizlar va olaman deganlar jo'natib qo'yasizlar. Buni arzonlarda, zo'rlardan taqdim etdim. Endi sizlarga ko'bi xudo xolasa, i lab bo'ladi harakatini qilaman. Yana Ulug'bek akamdan ham intervyu qilishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, bo'lmasa ko'p gaplarni kommentariyada fikrlaring kutib qolaman. Biz videorolikimizda ko'rishguncha.